Narxlari arzon. 10 ta sher aytsa, bepulga ham berib olyapmiz. Davom etamiz. Zoomagazin ko'rsatishdi. Bu tarafda mana baliqni mahsulotlari, baliqqa kerakdigan bu ovqatlari. Mana bu yerda toshlari bor. Mana. Mana. Qand qursga o'xshaydigani ham bor, hozir mana ko'rsataman. Barini ko'rsataman hozir. Mana, bolalardan ehtiyot qilasizlar, mana qandni so'rib olishi mumkin. Mana. Mana boshqacha narsalari ham bor. Bu ham toshlari, bu ovqatlari, bu qapaslarimiz. Yana sizlarga nimalar ko'rsatsak, bunaqa nimalari ham bor mana. Tuxum qo'yadigan, bolalarni otib chiqadi, baliqlarniki bu, akvariumga solib qo'yasizlar. Ha, bu tarafda ham akvarium narsalari, mana bu mishiqlarda ovqat idish. Eng arzoni. Shu g'it olsangiz ham hech narsa bo'lmaydigan mana shu bo'ladi. Ular juda qimmatrog'i. Bulari o'sha tagiga qo'yadigan narsalar, eng zo'ri mana mana. Mana. Mana eshitinglarda, mana sizlar uchun qo'yib beramiz. Mana eshitib, maytdaydi. Mana eshityapsizlarmi? Mana ovozini, degan ovoz keladi. Quloqqa qo'ysa ham bo'ladi buni. Ikkita qilib olsa, вообще dengizda yurgandek bo'ladi. Taraqlari bor. Mana taraqlari, zo'r taraqlari kelgan, mishiqlarniki. Zaryad oladi. Narxi ham 45 ming. Kelaverasizlar. Hamma yo'g'i bor. Ha, bu akvariumlar, подарочный akvariumlar mana ular hisoblanadi. Shunday uyga qo'yasiz, ichiga baliq, maliq hamma yo'g'ini solib beradi, 200 mingga bormaydi. Instagramda reklama qilishyapti-yu. Bu haqiqiy havosiz yuradigan, unaqa kerak emas. Baliq solib beramiz ichiga. Shu mana kichkinalari, подарочный. Keyin bu tarafda mana yogurtlari bor. Mishiqchalarga yogurt, vitamin desa ham bo'ladi, o'sha ovqat ovqati. Keyin kuraklarimiz, mana hasheniylar, mana shampunlar bor. Bitini to'kadi bu, mana. Bitini to'kadi, mana. Junini yaxshi teri parvarish bo'ladi. Taraqqi yaxshi, haligi слабый junlarni ham to'kib yuboradi. Kelaverasizlar. И bag'da лоток lar bor. Tepada ham лоток lari bor. Uni ko'ryapsizlar? Keyin eng kerakligi mana mana ular. Bitlar hozir, chunki qish mavsumida uyni ichida bo'ladi, havo yaxshi aylanmasligi hisobiga bitlar ko'payadi. Bahorda вообще ham ko'p bo'ladi. Mana shundan bitta olsang hammasini qirib tashlayverasiz. O'ziga sepsa ham bo'ladi. Hamma qush, jo'ja hammasiga tushaveradi. Bu tarafda ham vitaminlarimiz bor. Kelaverasizlar, Farg'onamiz markazida, центр ida o'z uyimizda ochganmiz. Narxlari arzon. 10 ta sher aytsa, bepulga ham berib olyapmiz.